shunchalik ham shilqim bo'lasanmi a? Qizlar bilasizlar, mani aksesuarlarim qaysi narsani yoqtirib qolsa o'sha narsani qo'yib yuborgisi kelmaydi deydi. Mana buni qo'yinglar shilqimli o'z yo'liga. Bugun sizlar bilan chiroyli 1 millionlik setimizni obzor qilamiz. Kelinkamiz bir oy tanlab zakaz qilgan komplektlarini ko'rib bir baho bering. Va albatta to'y bo'layotgan yaqinlarga yuborib bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Voy aytgancha bildinglarmi, narxlar yozilgan postlarni Instagram ko'rib qolsa bitta blok qilayotgan ekan. O'shaning uchun menga narxlarni yozib ketsangiz bo'lmasmidi deb kommentariya yozib ketdim. Shunda kommentgami, direktgami plyus qoldirib ketsanglar, erinmasdan bitta narxini yozib beraman sizlarga. Voy endi bunisi ushlab olganini qara, nargisini olib qo'ysa bunisi yopishib oladi. Ahamiyat bermaysizlar, aksesuarlarim bilan ba'zida urushib ham turaman. Menga o'xshagan qizlar juda ham ko'p bo'lsa kerak. Kommentariyada fikringizni yozib ketinglar, oramizda qoladi. Voy gaplar bilan bo'lib o'sha upakovka qilib qo'yishgan mol guruhman. Ha, o'zi qizlar nimaga bilmaysizlarmi? Instagram o'zidan o'zi blok qiladigan odat chiqadi. Sen boshqarsang bo'ladi, sen boshqarmasang bo'ladi degandek qilib odam ajratyaptimi? O'sha joyi menga juda shubhali ko'rinmoqda. Lekin bunda o'ylab qarasang, Instagram o'ziga shubhali bo'lgan akkauntlarni chiqartirib yuboryapti. Voy aytgancha bu setimizning egasini bugun tug'ilgan kunlari ekan. Tabriklab kommentariyada yozib ketinglar, ularga podarka qilib abadogam qo'shib berganmiz. Oxirida gullarimni maqtanib qo'yganimga necha bazmlardagi ishlari uchun bizga maxsus karta zakaz qilib qo'yganlar. Keyingi relsimizda qanaqa tikkanimizni qo'yamiz. Bu relslarni aniq o'tkazib yubormang.